Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2024-yil 30-oktyabr sanasi bilan biz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Obuhayot qishlog'ida turibmiz do'stlar. Do'stlar, toza dehqondan ikkita juda naslga juda chiroyli kelishgan buqalarni sotilayotgan do'stlar, mana shu buqalarni mana shu videoda ma'lumotlarni akamiz bilan birgalikda aytib o'tamiz. Do'stlar, bir qator buqalarni holatlarini bir qator ko'rsatib qo'yaman. Mana birinchisi buqa, do'stlar, hozir bu buqamizni yoshlari qanday, narx-navosi qanday, holatlari qanday, hamma ma'lumotlarini aytamiz. Bu birinchi buqamiz, akalar. Bir holatlarga e'tibor berib qo'yasizlar, gazlariga, mana orqadan ko'rinishlariga bir e'tibor berib qo'yasizlar buqani. Mana holatlarga bir e'tibor beringlar-da. Har birimizga mana shunday buqalar nasib qilaversin. Niyat qilganlar bo'lsa, videoga like bosib, maza qilib tomosha qilib, kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar do'stlar. Biz toza dehqondan, dehqonlardan mana shunday buqalarni go'zallarini, udarlarini, superlarini ko'rsatib beraveramiz do'stlar. Bu birinchi buqamiz, akalar. Mana ikkinchi buqaga ham bir e'tibor beringlar-da mana. İki boş buqa bor ekan, ikkovi ham udar buqalar, akalar. Mana holatlarga bir e'tibor beringlar-da. Mana holat, yon boshdan ko'rinishlari, akalar. Mana do'stlar, biz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Obuhayot qishlog'ida Bunyodxon akamizni xonadoniga kelganmiz, dehqon akamizni xonadoniga kelganmiz. Do'stlar, hozir Bunyodxon akamiz bilan birgalikda mana shu ikkita buqani to'liq ma'lumotlarini aytib o'tamiz. Layti gummillatib qo'yinglar do'stlar. Qassob akalarimiz uchun, naslga buqa qidirib yurgan aka-ukalarimiz uchun, chorvodor akalarimiz uchun, ishqibozlar uchun ko'rsatib o'tyapmiz do'stlar. Faqat bizni qo'llab-quvvatlab, kanalga obuna bo'lib, layklarni gummillatib qo'yib, yaxshi niyatda mana shunday buqalarni niyat qilgan aka-ukalarimiz bizni qo'llab-quvvatlab turishsa, akalar, biz bir-biridan chiroyli mana shunday dehqonlardan, toza dehqonlardan ko'rsatib beraveramiz, akalar. Assalomu alaykum, Bunyodxon aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Chorvangizga baraka bersin, aka. Ikkita buqani go'zallarini tarbiya qilibsiz, aka. Sizga rahmat. Mana shu chorvador akalarimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun, obunachilarimiz uchun buqalarni go'zallarini tarbiya qilibsiz. Mana buqani oldidan ko'rinishlari. Endi aka, birgalikda mana shu ikkita buqa bor ekan, ma'lumotlarni obunachilarimizga, aka-ukalarimizga, yurtdoshlarimizga aytamiz endi, aka. Yaxshi. Endi qarang, mana bu birinchi buqa, to'g'rimi? Buni yoshi qanday, Bunyodxon aka? Buni ikkalasini ham yoshi teng qashdi. Ikkovini ham teng, ha. Buni 2 oyligida olib kelganman. 2 oyligida olib kelgansiz, buzoqchaligida. Onasi, otasi ham toza sement zotlardan. Ha. Hozir 19-20 oylik bo'lib qoldi, xudo xolasa. 19-20 oylik bo'lib qoldi. Mashalloh. Yanvarda 2ga to'ladi. Yanvarga 2ga to'ladi, mana shu. Mashalloh, bir bo'yin holatlariga bir e'tibor beringlar-da buqani. Bir e'tibor beringlar. Mana shunisi chopqurroq ekanmi deyman, ha? Chopqurroq bu. Zotga mana kimni nasıl ya qiziqsa, mana shuni olsa. Ha. Ko'kit beradi, olasan. Zo'r, akalar. Nazot tushadi. Ha, mana shu buqa, mana shunisi chopqurroq ekan, akalar, naslga bo'ladigan buqa, akalar. Orqa holatlarini ko'rsataydi Bunyodxon aka. Mana orqa holatlarini bir e'tibor beringlar, orqa holatlariga. Mana. Endi qarang, buni jivoy veska, Bunyodxon aka, endi jivoy veska qanchalar kelib qoladi, akajon? Endi jivoy veska buni erta bahor, mart oyi, aprel, mart aprel oylari bir taroziga chiqardik buni. Ha. Shu vaqtda 550 kilo tirik vaznda qilardi. Ha. Bahor oylarida. Ha, hozircha hozir. Hozir tortganimiz yo'q, lekin bitta ikki mutaxassislar bo'lmadim deganda shu 750, 700 dan oshadi. Ha. Do'stlar, jivoy veslariga keladigan bo'lsak, 700 dan oshadi, akalar. Jivoy veska. Tirik vaznini aytyapmiz, akalar. Toza go'shti bir 400 kelar qilib qoladi, ha, go'sht. 400 dan ham oshadi. 400 dan ham oshadi, akalar, mana. Yoshligidan 20 oylik buqa. Hali 2ga ham kirmabdi jonivor. Zo'r. Lekin haqiqatda, lekin mehr berib qarabsiz-da buqalarga, ha? Yeb yurgan, nom yeb qolmagan. Orqalariga bir e'tibor beringlar-da. Ana. Do'stlar,
har bittamizga, har bitta obunachimizga nasib qilsin shunday bo'qlar akalar. Mana shu dehqon akamizdan kelib ko'rsatyapmiz. Bu sherigi, to'g'rimi? Ikkovi aka-ukami deyman o'zi ham. Ha, ikkovi aka-uka ekan. Mana buqaga bir e'tibor beringlar-da. Bo'yin holatlariga bir e'tibor beringlar. Buni ham yoshi xuddi o'sha, ha? Xuddi shunday bu ham. Ha. Bu undan ozroq 20 kunlik kichkina ham. Ha, bu 20 kunlik kichkina undan ko'ra. Lekin vesi og'ir buni. Ha, vesi og'ir. Gazi ham uzun ekan lekin. Yelkalari mana ortiqlari. Ustulari tep-tekis bo'lib qopti akalar. Mana bir e'tibor beringlar-da ustulariga. Mana ustulariga bir e'tibor beringlar. Mana. Mashalloh, har birimizga nasib qilsin akalar. Mana shunday buqalar. Mana. Buni boqaman deganlar ham yem yeyishi, ovqat yeyishi juda chiroyli. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Endi shu 2 oyligidan beri qaradim deyapsiz-da, to'g'rimi? Qancha vaqt qaradingiz endi shu? Shundaqa. Ha, endi xudo xolasa mana shu 2025-yil martda 2 yil to'ladi. 2 yil to'ladi. 2025-yil martda 2 yil to'laygan akalar, Bunyodxon akamiz mehr berib qaragan buqalar. Zotga ham bo'laveradi akalar. Naslga ko'rsatyapmiz akalar. Naslga buqa qidirib yurgan aka-ukalarimiz uchun maxsus video bo'lyapti akalar. Ikkovi ham g'ashi udar. Endi Bunyodxon aka. Endi akajon eng asosiy maqsadga o'taylik. Ha, endi obunachilarimizga buqani ko'rsatdik, holatlarini ko'rsatdik. Buni hammasi narx-navoda bo'ladi. Narxida bo'ladi endi. Endi qarang, bunisi ham shu живой веска shu 700 dan og'irroq ha lekin. 700 dan og'irroq, 700. Ha, unisidan bu naborat og'irroq deyman-a. Mashalloh. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin, orqalariga bir e'tibor beringlar-da. Ustilariga, bo'yin holatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Ikkita buqa ham lekin vashi udar ekan. Akalar mana birinchisi, buqani birinchisi mana bu. Akalar, ana. Bu ikkinchisi. Akalar, ana buqalarga bir e'tibor beraverasizlar. 700-750 taxminiy gaplar. Ha. Balkim undan ko'p ham chiqishi mumkin. Ha, undan ko'p ham chiqishi mumkin. Живой веска-da, to'g'rimi? Yeb yurgani chiqib bo'lganda, iligi to'lgan bo'ldi. Ha. Mashallah. Endi Bunyodxon aka, buqalar nihoyatda chiroyli. Har bitta yurtdoshimizga, har bitta obunachilarimizga shunday buqalar nasib qilaversin Bunyodxon aka. Endi chiroyli bitta narx ayting. Ikkovini bitta joyga aytasizmi yo addil-naddilni aytasizmi? Ha. Unga qarayinglar-da buqaga. Ana, bitta chiroyli narx ayting Bunyodxon aka. Kelishtirib narxlarni ayting. O'zingiz mana bozorlarni ko'rib yuribsiz, narx-navoni o'zingiz o'rganib yuribsiz. Bir chiroyli narx ayting mana shu ikkita buqaga aka. Endi narxga kelsak endi. Ha. Bularni aytilishini aytavering. 45 milliondan mo'ljallab turibmiz aka. Ha, 45 milliondan aytib. Ha. Ikkalasini olaman deganlar bo'lsa, yana ham kelishtiramiz. Narxga sotilmaydi, bu. Ha. Xudo xolasa. Ha. Do'stlar, ana birinchi buqa akalar, mana birinchi buqa. Do'stlar, bahosi akalar, ikkovini bir joyga olaman degan aka-ukalarimiz uchun ana shu buqalar 45 million so'mdan aytilishi bo'lyapti akalar. Endi Bunyodxon akamizni o'zlari aytayapti, endi baribir ham aytganiga hech kim sotmaydi deyapti, aytilishi bo'lyapti deyapti. Agar jazman mana shu buqalarni ikkovini ham bir joyga olaman degan aka-ukalarimiz chiqsa deyapti, narxini kelishtirib yo'lida qilib beramiz deyishyapti. Bo'yin holatiga bir e'tibor beringlar, mana bo'yin, bo'yiniga. Mashalloh. Ana. Layk gummulatinglar endi. Layklarni gummulatib qo'yasizlar endi. Do'stlar, har birimizga nasib qilsin. Bunyodxon aka, endi qarang. Unisi bunisi buqani baribir salpal ko'rishdimi yo'qmi mutaxassislari? Hali ko'rsatganim yo'q. Hali hech kimga ko'rsatganingiz yo'q. Bozorga chiqarish, ya'ni o'zim yolg'izman mana. Ha. Do'stlar, dehqon akamiz, Bunyodxon akamiz bozorga chiqarishga ham vaqtim yo'q, har doim ishga ketaman deyishyapti, ham kuchim ham yetmaydi deydi. Toza dehqon uyga mana 2 yildan beri o'zlari qarab tarbiya qilgan buqalar, ikkovi ham naslga ham bo'laveradi akalar, vobshe udarlaridan ko'rsatyapmiz. Manzilimizni yana bir bor eslatib o'tamiz. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani
Obuhayot qishlog'ida Bunyodxon akamizni xonadoniga pastda nomerlarni qo'yib qo'yamiz videoni pastida. Mana shu pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotlarni so'rab, savdolashib, sotib olsanglar bo'ladi akalar. Biz qo'ldan kelgancha xizmatdamiz do'stlar. Qo'ldan kelgancha biz mana shuni yoritib beryapmiz, ma'lumotlarni aytyapmiz, adreslarigacha, telefon nomerlarigacha aytib o'tyapmiz. Mana birinchi buqamiz. İkinci buqamiz mana. İkinci buqani ham bir tomosha qilinglar, yaxshilab orqa holatlarini bir ko'ringlar-da. Mana. İkincisi unusidan katta akalar. Mana. Do'stlar, mana. Aytilishi bir joyga 45 million so'mdan aytilyapti. Aytilishi endi oladigan odam kelib buqani ko'radi, savdolashib kelib, savdolashib Bunyod akamiz bilan kelishib, savdolashib olib ketaverasizlar akalar. Lekin real ne buqalar nihoyatda go'zallarini ko'rsatyapmiz akalar. Toza dehqon. Dehqon akamiz 2 yildan beri qarayman dedi bu buqalarga dedi. Maşallah. Ana bo'yinlarga bir e'tibor beringlar. Do'stlar, mana shu videoda biz qo'ldan kelgancha barcha ma'lumotlarni adreslarigacha, живой veslarigacha. Bunisi lekin Bunyodxon aka, bunisi 700 dan ham ziyod живой ves. 800 dan borib qo'yamiz, og'ir. Bunisi 700 dan ham ziyod akalar, tozaga o'sha 450 da taqab boradi akalar. Mana uzunligi ham ancha uzun ekan akalar. Maşallah, mana orqa holatlari, mana bo'yin holatlari akalar. La aytgim mullatinglar endi. Mana buqalarni vahshi superlarni ko'rsatyapmiz akalar. Mana Bunyodxon aka simental toza. Aha, zoti endi paroda shu simentalda ikkovi ham. Ikkovi ham simental paroda akalar. Mana zotga kim buqa qidirib yurgan bo'lsa, akalar pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotlarni so'rab sotib olaverasizlar akalar. Ana buqalarni udarlari akalar. Mashalloh, har birimizga nasib qilsin do'stlar. Biz qo'ldan kelgancha mana shuni ma'lumotlarni bir qator aytdik. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib, savdo qilib sotib olaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.